AQShda kuchli dorilar va narkotik moddalarni suiiste'mol qilish epidemiya darajasiga aylanib bo'lgan. Kasalliklarni nazorat qilish markaziga ko'ra 2016-yilda 40 ming, 2017-yilda esa 72 ming odamning yostig'i qurigan. Hozir ham kuniga 115 amerikalik dorilarni dozasidan ortiq iste'mol qilish oqibatida hayotdan ko'z yumadi. Amerika ovozi mavzuni chuqurroq yoritish maqsadida bir qancha shtatlarda bo'lib, opioid muammosiga duchor bo'lganlar taqdiri haqida videolavhalar tayyorlashga kirishgan. Bugungi lavha Florida shtati Miami shahridan Alison Norlan haqida. Nasha chekishni 18 yoshimda boshlaganman. Turmush o'rtog'imni uchratganimda 19da edim. Oksikodon haqida o'shanda bilganman. Birin-ketin 2 marta halokatga uchrab, doktorlarga qatnay boshladim. Shifokorlar o'tkir opioid yozib berishdan boshqa narsani bilishmasdi. Keyin esa quturgan maxluqqa aylanib, o'zimni boshqara olmay qoldim. Ko'pchilik retsept orqali olinadigan dorilardan keyin geroinga o'tib ketadi. Sababi qora dorini juda arzon olish mumkin. Bu esa boshi berk ko'cha, o'rganib qolish oson. Turmush o'rtog'im Jon bilan 10 yildan beri birgamiz. U boshida qalqonim edi. Yaxshi yashardik. Lekin sekin-sekin ikkimiz ham shu ko'chaga kirib qoldik. Reabilitatsiyaga ketganimda 4-5 oy bir-birimizdan ajralib qoldik. Usiz bir narsamni yo'qotganday bo'lib qoldim. Siniq edim. Yana birga bo'lishimizga, hammasi iziga tushib ketishiga mutlaqo imkon yo'qday edi. Eng yaxshi xislatlarimizni yuzaga chiqarish uchun o'zimiz qilayotgan ishlarimiz haqida bir muddat fikr yuritishimiz kerak bo'ldi. Jon ham reabilitatsiyadan qaytgandan so'ng oldingi munosabatlarimizni tikladik. Ikkimiz ham sog'ayishga bir xil vaqt sarflaganimiz birlashishimizga imkon berdi. Hozir oila sudida men, onam va qizimning ishi ko'rilyapti. Qizimni turmush o'rtog'imdan olib ketishgan, vasiyligimni ham. Oila bo'lib yana birga yashashimiz uchun harakat qilyapmiz. Maqsadim yaxshi ota, oila ustuni, qo'limdan kelgancha komil inson bo'lishga erishish. Bunday qilmaslikka sabab ham yo'q. Reabilitatsiyaga ketishdan oldingi muammolarimiz, qarzlarimiz hali ham bor. Hozir yashashga joy, uyga kerakli narsalar, kravat olmoqchimiz. Muvozanat topishga urinyapmiz. O'tmishimiz bugungi kunimizga soya solsa-da, hayotga qaytishga urinyapmiz. Hayotimiz izdan chiqib ketgan. Lekin harakat qilyapmiz. Alison giyohvandlikdan sog'ayish yo'lida psixolog kerakligini tushunadi. Jen Ellison u bilan shug'ullanayotgan mutaxassis. Alisonga sog'ayib ketishida ruhiy madad berib turadi. Jen jarayonni yengillashtirib beryapti. Qachonki qo'ng'iroq qilsam, doim javob beradi. Oilasi bilan yoki yig'ilishlarda bo'lsa-da, bir chekkaga o'tib men bilan gaplashishga vaqt topadi. Qarorimda mustahkam tura olishimga ko'maklashdi. Maslahat kerak bo'lsa, doim tayyor. Jen ajoyib inson. So how was Christmas? Xo'sh, Rojdestvo qanday o'tdi? Aldamayman, qiyin o'tdi. So'nggi daqiqalarda onamning fikri o'zgarib, Jon va men bayramni ular bilan o'tkazishimizni istamasligini aytib qoldi. Go'yoki singillarim va boshqa qarindoshlarim bilan bir davlada bo'lishga loyiq emasmiz. Siz sog'ayish jarayonini boshdan kechiryapsiz. Sog'ayishni xohlayotganingiz o'tmish unutildi degani emas. Oilam bilan yana oldingidagi munosabatlarim bo'lishini astoydil xohlayman. Lekin juda qiyin kechyapti. Sog'ayishni istaganlarning ko'pchiligi munosabatlar tiklanishini xohlaydi, lekin odatda ikkinchi tomon bunga tayyor emasligini ba'zan tushunmaydi yoki tezda tuzalib ketishni xohlaydi.
Odam o'zidagi o'zgarishlarni birovga majburlab ko'rsata olmaydi. Oila a'zolari bilan munosabatlarni qayta tiklash, o'tgan ishlarni unutishga imkon berish ham jarayonning bir qismi. Unutish ham sog'ayish jarayonining bir qismi. Qanchalar og'ir bo'lmasin, atrofda qo'llab-quvvatlaydiganlarni yig'ish kerak deb tavsiya beramiz. Shuning uchun ham haftasiga 3 marta nimalarni his qilishi, jarayondagi qiyinchiliklar haqida gaplashamiz. Normal hayotga qaytish hammasini yangidan boshlashday gap. Juda bo'lmaganda yoningizda jon borligi ham yaxshi. Bir-biringizga suyanchiq bo'lasiz. Bunday holatlarda ko'pchilik yolg'izlanib qoladi. Sizlarda esa unday emas. Yaxshi kunlarda, bayramlarda yoningizda bo'ladigan odamlar bor. Bu sizning holatingizda juda yordam beradi. Men va Jon bemalol davolanishimiz uchun onam qizimni yetimxonaga topshirgandan ko'ra o'zim qarab turaman deb vasiylikni vaqtinchalik bo'yniga olgan edi. Rehabilitatsiyadaligimda deyarli 11 oy onam bilan edi. Men qizim bilan bo'la olmadim. Onam bolamni menga ishonmayapti shekilli. Buning bir qancha sabablari bor albatta. Bolamning yonida bo'lganim bilan qaro olmasdim. Shu paytgacha qizimning qarovchisi, boquvchisi onam bo'lgan. Jismonan shu yerda bo'lganim bilan qaraydigan ahvolda emas edim. Yana normal hayotga qaytishimga ko'zi yetmayapti. Onamning xavotirlari shundan. Giyohvandlik faqatgina shu ko'chaga kirib qolgan odamnigina emas, butun oilaga ta'sir qilar ekan. Onamning nafaqat menga, mening xatti-harakatlarimga nisbatan ham ishonchi yo'qolgan. Onamni majbur qila olmayman. Qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'yishim mumkin. Maqsadim shu balodan butunlay qutulib, qizim, onam va Jon bilan munosabatlarimni, oilamni tiklash. O'g'irlik qilib qo'yganman, ustimdan ish qo'zg'atilgan. Rehabilitatsiyadaligimda har xil do'konlardan o'g'irlik qilgan qizlar guruhiga tushib qoldim. Men faqatgina bitta magazindan kiyim o'g'irlaganman. Keyin ishim sudga oshib ketdi. Qilgan ishim butunlay xato edi, lekin men ham odamman-ku. Shunaqa bo'lishini bilardim-ku. Bu endi rehabilitatsiya. Ular ham shuning uchun rehabilitatsiyaga kelib qolgan. Ular ham xato qilgan, faqat siz emas. Doimiy qilib yurgan ishingizni birdaniga to'xtatib qo'yish oson emas. O'sha bo'shliqni to'ldirishga intilish ko'pchilikda uchraydi. Doridan boshqa nimadir sizni xursand qilishini xohlagandirsiz. Afsuski, o'g'irlik, qonunni buzish ko'zingizga yaxshi ko'rinib ketgandir. Chunki narkomaniya noqonuniy va qonunni buzishga o'rganib qolgan odam uchun bunday ishlarga qo'l urish oson. Achinarli albatta, lekin haqiqat ham shu. Bu degani hammada shunaqami? 2-3-4 haftada bu balodan qutulib normal hayotga qaytib qo'ya qoladimi? Yo'q albatta. Meni eng qo'rqitadigan narsa qizim bilan yana birga bo'la olmaslik xavotiri. Nimaiki qilmay bolam uchun qilaman. U bilan nima qila olishim hozirgi vaziyatda muhim. Ezilib ketdim. Sinov muddati. Keyin ishimni yo'qotsam, sudlar bilan sudralib yuraverishdan qo'rqib ketaman. Shuncha payt qizimsiz yashashga to'g'ri keladi. Bu degani yana tushkunlik, yana boshi berk ko'chaga kirib ketishimga sharoit. Men esa buni istamayman. Amerika ovozi teleradiosi uchun Farog'at Ishbekova.